Tesla Model 3 краска si top toza va oppoqqinasi. Ana pachog'i bor, краска si borlar emas. Mana shu pultini o'zi 250 turadigan pult ekan. Так, yumshoq diska ballonlarda. Rostdan mana yumshoq yuradi shunda, ko'pto'dek. Endi nimasini aytay? Ha, narxi вообще maza 18 900. Yaqinlaringizga hozir tarqatib qo'ying. Краска si toza, 100 000 пробег, 2021 yil moshina. Salon holatlari ham mana yirtilmagan, so'tilmagan, tiniq bo'lib turibdi. Hech qanaqa ish yo'q, ошибка, мошибка si ham yo'q deyaptilar. Moshina tiniq deyaptilar. Maza qilib o'qib yurishingizga ish keladi variant. Tesla Model 3 tozasini so'raganlarga mana. Rosa savdolashdi. O'zimizdan battar olgandek savdolashamiz-ku. Mashina bosib yuborsangiz bo'ladi. Meni to'g'risi hech qanaqa расход ham qilmaysiz. Qachonlardir bir 17 mingga sotib yuborsangiz ham жалко emas-da, borku. Bosib yuboring, yaqinlaringizga tarqatib qo'ying shu video.